Sana umidsizlik qariga cho'kkan. COVID-19 ning yana bir qurboni dafn qilinyapti. Odamlar virusning nimalarga qodir ekaniga guvoh bo'lishmoqda. Yaman allaqachon dunyoning eng yirik insoniy inqirozi bilan kurashayotgandi. Yillab davom etayotgan urush va ocharchilik odamlarni halokatli pandemiyaga befarq qilib qo'ygan. Biz koronavirus paydo bo'lganidan beri Yamanga kirgan ilk xorij jurnalistlarimiz. Bu yerda ijtimoiy masofa yo'q va hech kim o'zini ehtiyot qilish haqida o'ylamaydi. Mahalliy bozordagi odamlar bu yerda koronavirus yo'qligini aytishadi. Men ulardan yaqin kunlarda gripp alomatlarini sezdingizmi deb so'rayman. Ha, bor edi. Menda ham tam bilmay qoldim. Ammo ular shifoxonaga borishganmi? Yo'q, odamlar shifoxonada o'lmoqda. Odamlarni u yerda o'ldirishadi. Kasalxonalarning COVID-19 bo'linmalarida yotganlar uchun pandemiya haqiqat va allaqachon barbod bo'lgan sog'liq tizimi qarshisidagi yana bir muammo. Yamandagi shifokorlar yillarki davlatdan maosh olmay ishlashadi. Doktor Raniyaning aytishicha, o'lim soni ko'p bo'lgani sabab ularni bemorlarni o'ldirishda ayblashmoqda. COVID yuqtirganlarga shafqat ukoli qiladi degan mishmish sabab bemorlar bizga ahvoli og'irlashgach kelishadi. Qiyin sharoitlarda ishlash noxush asoratlar qoldirgan. Bemorlarga biz mas'ulmiz. Ularning hayoti qo'limizda va ularning sog'ayib ketishini istaymiz. Bu juda og'ir. Axborot yo'qligi manzarasida mishmish, sarosima va g'am-alam bir-bir bo'y ko'rsatadi. Savollarga javob olish uchun Xusiylarning sog'liqni saqlash vaziri matbuot anjumaniga bordik. Kelganlar orasida faqat biz niqob taqqanmiz. Bugunga qadar rasmiylar 4 kishigina COVID-ga chalinganini e'lon qilgan. Alhamdulillah, biz kasallikni yengdik, rejaga amal qildik va raqamlar tushdi. Men Xusiylar vaziridan o'lim hollar haqida so'rayman. Albatta, o'lganlar bor. Qancha? Raqamlarni ma'lum qilamiz. Bizning o'z strategiyamiz bor. Biz bu yerni savollarimizga javob olmay tark etdik. COVID shifoxonalaridan tashqarida odamlar pandemiyaga nima uchun mayda muammodek qarayotganlarini anglaysiz. Biz mamlakatda paytimizda ham janglar, odamlarning uylariga havo hujumlari davom etardi. Saudiya boshchiligidagi ittifoqchi kuchlar qamali yonilg'i inqirozini keltirib chiqargan, oziq-ovqat narxlari osmonga sapchigan. Sanaga ketishda yoqilg'iga navbatda turgan yuzlab yuk mashinalarini ko'rasiz. Ular shimolga oziq-ovqat yordamlari olib ketishmoqda. Qamal sabab yonilg'i yetib kelmayapti. Va mana natijasi. Hasan 8 yoshda. U Yamanda och qolayotgan millionlab bolalardan biri. Shifokorning aytishicha, yordam so'nggi paytlar juda kam kelmoqda. Natijada Hasan va unga o'xshash bolalarning eng asosiy ehtiyojlari ham qondirilmayapti. Dunyo COVID-19 ga qarshi kurashmoqda. Bu yerda esa virus insonlar hayoti uchun yana bir halokatli tahdid xolos.